Yangi prezident o'zlarining qiroli deb atagan inson ruhiga hurmat bajo etdi. Lula de Silva qasamyod marosimida ko'pincha qattiq bo'lingan Braziliya siyosatchilari milliy qahramonni xotirlash uchun birlashdilar. Angliyada ham o'yin to'xtatildi. Futbolda inqilob yasagan kashshof xizmati e'tirof qilindi. Pele irqchilik tarixi uzoq mamlakatning qora tanli vakili edi. U dunyoga tanilgan qahramonga aylandi. Pele yotqizilgan San Pauludagi shifoxonada ishqibozlari uning ruhiga hurmat bajo keltirdilar. Futboldan tashqarida u urushlarni to'xtatdi. U men uchun Brazil futbolining eng yirik vakili, abadiy qirol bo'lib qoladi. Men uchun Pele butun umr muhtojlarga yaxshi inson qilishi kerak bo'lgan ishlarni qilib qoldirgan hayotiy o'rnak bo'lib qoladi. Pele vafoti munosabati bilan Braziliyada 3 kun motam e'lon qilindi. Yangi yil shodu-xurramliklari ham pasaytirildi. Bobbi Smit 1970-yillarda Nyu-York Cosmos jamoasida birga o'ynagan. Pele o'zining mehribon va bag'rikengligi bilan odamlarning ko'nglini qozongandi. U buyuk jamoadosh edi. U har bir jamoadoshi, hammamiz haqimizda qayg'urardi. U hamma tanigan yulduzlarga o'xshamasdi. O'sha paytlarda mashhur bo'lgan Carlos Alberto yoki Beckenbauerlardan farq qilardi. Avvalo Pelening mahorati futbol maydonlarida ko'zga ko'ringandi. Messi, Ronaldo va Maradonadan ilgari u 1200 ta gol urgan 3 jahon chempionatida o'ynagandi. U to'pni hech kim kutmagandek boshqara olardi. Har qadamda chalg'itardi. Men undan o'rgangan eng katta saboq shu bo'lgan. Bu narsa meni Yohan Cruyff, George Best va Eusebio'dan kuchliroq qilgandi. Pelening tobuti vidolashish uchun Santos futbol klubiga qo'yildi. Dafn marosimi 3 yanvar ertalab oilasi davrasida mo'ljallangan. Chegaralar va avlodlar chegarasini buzolgan futbolchi uchun stadion so'nggi marta tomoshabinga to'ladi.